bismillahi rohmanir rohim alloh subhanahu va taologa u zotning jaloliga yarasha hamdu sanolar bo'lsin allohning rasullarining afzali muhammad mustafoga mukammal va tugal salovatu salomlar bo'lsin bolalik chog'imizda otamiz hmatlidan olgan ilk diniy saboqlarimiz xotiramizdagi eng yorqin sahifalar bo'lsa ajab emas o'shanda o'rgatilayotgan har bir harf so'z va jumla muqaddasligi bilan qalbga naqshlanar edi bunda ularni tushunish darajasi farq qilmas edi har bir narsaning ma'nosini tushunmasak ham yodlab olishga harakat qilar edik arab tili darslari sarf va nahu lug'at yodlash kabilar ham islomni o'rganish uchun kerak ilmlar qatori biz uchun aziz edi vaqt o'tib esimizni taniy boshlaganimizda ma'nolarga qiziqishimiz orta bordi otamiz birinchi va eng bosh mudarrisimiz yodlaydigan oyatlarimizning ma'nosini ham aytib beradigan bo'ldilar nima uchun ma'nosi nima hikmati nima kabi savollarimizga ham javob bera boshladilar bu kabi savollarga olgan javoblarimiz dinimizga bo'lgan e'tiqodimizni mustahkamlanishiga dunyoga boshqacha qarashimizga omil bo'la boshladi buxoroi sharifdagi arab madrasasi tolib ilimlarning sonlari oz bo'lsa ham turli yurtlardan bitta ikkitadan bo'lganlari uchun musulmon xalqlar vakillarining gul dastasiga aylanib qolgan edi o'sha vaqtda islom haqida ochiq oydin dars o'tiladigan ijobiy fikr yuritiladigan islomiy ta'limotga zid fikrlarga raddiya aytiladigan oz sonli makonlardan biri edi bu ilm dargohi yuqori sinf talabalari dinimizni afzalliklari haqida zavq bilan gapirib berishar edi shu bilan birga xudo sizlarning shak shubhalariga ham javoblar berilar edi ustozlarimiz ham bir oz hadiksirab bo'lsa da bu ma'noda o'zlarining bilganlarini biz talabalarga yetkazar edilar bir oz arab tilini o'rganib yangi kitoblarni qiynanib bo'lsa ham o'qiydigan bo'lganimizda cheksiz va tubsiz ummonning qirg'og'iga yaqinlashayotganimizni sezgandek bo'ldik kattalarning yordamida lug'at kitoblardan foydalanib o'qiydigan kichik kichik kitoblarda olam olam ma'nolarini kashf eta boshladik keyinchalik toshkentdagi Imom buxoriy nomli oliy islom mahadida ta'lim olayotgan davrimizda asrimizning ulamolari tomonidan islom haqiqatini zamonaviy ruhda bayon qilib yozilgan kitoblarni o'qiy boshladik bu kitoblarda islom ta'limotlarini boshqalar bilan taqqoslash ham bor edi mazkur taqqoslash biz yashab turgan zamon va muhitdan olingan misollar bilan bayon qilinar edi ana o'sha ma'lumotlarda islomning bir taraflama emasligi balki motadil din ekani erinmay tushuntirilar edi bir taraflamalik islomdan boshqalarga xos ekanligi ularning ta'limotlaridan olingan iqtiboslar va hayotdan olingan jonli misollar bilan tasdiqlanar edi ana shu tarzda ongimizda islom motadillik dini deb atalgan ulkan shior o'rnasha boshlagan edi xalqaro islom doril fununida o'qib yurgan vaqtimizda ko'pchilik ustozlarimiz aynan vasatiya motadillik ma'nosiga alohida e'tibor berar islom dinining bu xususdagi alloh taoloning katta ne'mati ekanini qayta qayta ta'kidlashdan charchamas edilar ammo bizga musulmon olamida bu teran ma'noni ko'pchilik tushunmayotganga o'xshab ko'rinar edi ko'rib eshitib va o'qib turgan narsalarimiz islomning motadillik dini ekaniga mos kelmayotgan hodisalar ekanini ajablanish bilan qabul qilar edik o'qishni tamomlab vatanga qaytib kelganimizda kishilar o'rtasida ham darslarimizda ham boshqa ta'limotlar qatori islomning vasatiya motadillik dini ekaniga alohida e'tibor berishga harakatda bo'ldik ammo bunga ahamiyat beradiganlar ozligidan hayratda qoldik ko'pchilikning tabiati mo'tadillikni qo'rqoqlikdek qabul qiladigan holga kelib qolganga edi bunga o'sha vaqtlarda qayta qurish shamoli esib jamiyatda mavjud holatni qattiq qoralashga harakat qilish boshlanib qolgani ta'sir qilgan bo'lsa ham ajab emas oshkoralik siyosati rivojlangan sari tanqidchilarning so'z ohanglari shiddatlashib borar edi bora bora mo'tadil ma'no u yoqda tursin mo'tadil ohangda gapiradiganlar ham qo'rqoqlikda ayblanadigan bo'lib qoldi xuddi shu paytda islomni ro'kach qilib turli bayonot va nutqlar bilan chiqadiganlarimiz ham yetarlicha ko'paydilar ularga ishqibozlar ham yanada ko'paydi haybarakallachilarning maqtoviga uchganlarni to'xtatish amri mahol edi baribir ma'ruza maqola va kitoblarimizda islomning motadilligini qayta qayta ta'kidlash payidan bo'ldik ayniqsa tafsiri hilolni yozishda islom ummatining vasat motadil ummatligini bayon qiluvchi oyati karimalar tafsirida ulamolarimizning bu ma'no haqidagi fikrlarini batafsilroq keltirishga harakat qildik hadis va hayot va boshqa kitoblarda ham bu ma'no o'z o'rnini topdi bu vaqtda turli sabab va omillarga ko'ra xalqaro maydonda fundamentalizm radikalizm ekstremizm terrorizm kabi izmlar keng tarqalib ketdi albatta bu istilohlarni birortasining islom bilan hech qanday aloqasi yo'q edi ammo voqelikda o'sha g'arbdan chiqqan so'zlarni oldiga islom so'zini qo'shmasdan ishlatilmas ham edi ko'pchilik bunday holatning yuzaga kelishida g'arb axborot vositalarini ayblar edi ular g'ayrimusulmonlar biror jinoyat qilsa o'z nomi bilan atalishi musulmon diniga mansub odam biror ayb qilsa albatta musulmonligining qo'shib aytilishini o'z fikrlari to'g'riligiga dalil qilib keltirishar edi bundan boshqa sabab va omillar haqida ham ko'p gap so'zlar aytilardi ammo o'sha izmlar musulmonlar ichida yo'q deyishni iloji ham yo'q edi balki o'sha vaqtda mazkur ko'ngilsiz narsalar boshqalardan ko'ra musulmonlar ichida ko'pligini tan olishdan boshqa iloj ham yo'q edi ammo bu borada muxlis musulmonlarni xafa qiladigan narsa o'sha noxush izmlarning asosiy sababchisi islom dini deb talqin qilinishi edi turli sabablarga ko'ra bu talqin rivojlana borib islom terror musulmon terrorchi degan tushunchaga taqaldi albatta bu achinarli hol edi hammasiga jim qarab tura berish mumkin ham emas edi Ham fikr ulamolar bilan birgalikda o'zimizcha bu holatni tahlil qilishga harakat qilar edik jamiyatshunoslik ilmining ta'kidlashicha jamiyatda paydo bo'ladigan har bir muammoning bir necha sababi bo'lishi turgan gap hech qachon faqat birgina sabab tufayli jamiyat miqyosidagi muammo paydo bo'lmaydi dunyo hamjamiyatida de terrorizm deb atalgan katta muammo paydo bo'libdimi demak buni ham o'ziga yarasha sabab va omillari bor jumladan musulmonlar orasida bu narsaning paydo bo'lishi va davom etishining o'ziga yarasha sabab va omillari bor ammo nima bo'lganda ham alloh taoloning oxirgi va mukammal dini islom bu narsaning yakkayu yolg'iz sababchisi bo'lishi mumkin emas musulmonman deb yurgan odamlardan terrorchilar bor ularning terrorchi bo'lishining sabablari ko'p o'sha sabablardan biri islomning vasatiya motadillik ta'limotlaridan chetga chiqib haddan oshishlaridir xuddi shu ma'noni o'sha vaqtda nimagadir baralla aytilmayotgandek tuyular edi biz ba'zi hamfikrlar bilan o'zaro suhbatlarda bo'layotgan ishlarni ko'pini noto'g'ri deb baholar edik kim ko'ringan boshiga yashil latta bog'lab bo'yniga avtomat osib chiqsa mujohid bo'lib qolavermaydi jihodni o'ziga yarasha qoidalari bor qurol ishlatish bugungi kunda musulmonlarga foyda berish bermasligini yaxshilab o'ylab ko'rish kerak har bir ishni qilishdan oldin musulmonlar ommasiga foyda keltiradimi yo'qmi yaxshilab o'ylash kerak shu va shunga o'xshash uh fikrlarni o'rtaga tashlab davom etayotgan noxush holatni qoralar edik ba'zi vaqtlarda yengilroq tarzda ko'pchilikka ham aytishga harakat qilar edik chard davlatida bo'lib o'tgan katta ilmiy anjumanda minbarga chiqib o'sha paytgacha bo'lib o'tgan va bo'layotgan qurolli harakatlar musulmonlarga nima foyda berdi degan ma'noda hissiyot bilan gapirdim afg'oniston checheniston bosniya somali va boshqa yerlarni misol keltirdim nima uchun musulmonlarning qoni to'kilmoqda nima uchun musulmonlarning moli nobud bo'lmoqda nima uchun musulmonlar quvg'inga uchramoqda nima uchun musulmonlar xatoni yana takrorlamoqda kabi savollarni o'rtaga tashladim birov javob bermadi tanaffusda ko'pchilik oldimga kelib siz bergan savollarga javob topish qiyin ularning javobini ko'pchilik bo'lib izlashimiz kerak degan gaplarni aytdilar ammo aytib o'tilgan muammoli savollarning eng sannoqli javoblaridan biri musulmonlarda vasatiya mo'tadillik tushunchasini yetishmasligida ekanini birov aytmadi kuvaytlik birodarlar bilan bu masalani ko'p gaplashar edik nima uchundir ular kuch ishlatishdan ko'ra fikriy harakatni ustun qo'yar edilar qon to'kilishi kishilarning to'qnashuvi qattiqqo'llik kabi narsalarga qarshi edilar bu holat davom etishi mumkin emas kimdir unga qarshi chiqishi kerak deyishar edi oxiri kelib al fiqhul viqoiy oldini olish al fiqi degan barnoma ishlab chiqildi unda turli kuch ishlatish qurol ko'tarish to'qnashuv kabi holatlarni kelib chiqishining oldini olish bo'yicha qilinishi lozim ishlar haqida so'z borar edi mazkur loyiha ba'zi kishilarga tarqatildi ham shu ma'noda bir ilmiy anjuman o'tkazish haqida maslahat qilindi unga chaqirilishi lozim bo'lgan kishilarning taxminiy ro'yxati ham tuzildi reja bo'yicha o'sha anjumanda ishtirok etadigan katta ulamolardan bo'layotgan qurolli harakatlar qo'shtirnoq ichidagi jihodlar va boshqa shunga o'xshash narsalarning shar'iy asosi bormi yo'qligi so'ralar edi ularga agar shu narsalar shariat hukmiga muvofiq bo'lsa hujjat dalil bilan isbotlab berishingizni iltimos qilamiz agar ular shariatga muvofiq bo'lmasa unisini aytinglar agar siz o'zingiz ayta olmasangiz bizga ruxsat beringlar biz aytamiz deyilishi kerak edi mazkur reja tuzilgan paytga kelib balki undan avvalroq boshqa taraflarda ham shunga o'xshash fikr va harakatlar boshlangan edi suriyalik mashhur olim muhammad said ramazon butiy jihod haqida kitob yozib bugungi kunda jihod chaqirig'i bilan chiqayotganlarning gaplari ham ishlari ham haqiqiy jihatdan yiroq degan fikrni olg'a surdilar mashhur alloma yusuf qarazoviy odam o'g'irlash uchqichlarni olib qochish kishilarni garovga olish kabi ishlarni qoralab fatvolar chiqarib chiqishlar qilib kelayotgan edilar birlashgan arab amirliklari davlatidagi shorifa amirligi dolul fununida bo'lib o'tgan ilmiy anjumanda diniy mutaassiblik jangarilik kabi tushunchalar muolaja qilindi ilmiy anjuman tashkilotchilari menga ham bir yil avval maktub yuborib ma'ruza tayyorlashimni iltimos qilishgan edi anjumanda ko'pchilik qatnashdi mening ma'ruzam haqida tayyorlov hay'ati raisi doktor muhammad mustafa zuhayli janoblari iliq so'zlar aytib o'zim shaxsan bu ma'ruzani diqqat bilan o'rganib chiqdim va uni eng yaxshi ma'ruzalardan biri deb bilaman dedi musulmon olami terrorga qarshi sergaklanib borayotgan edi birdan ikki ming birinchi yilning o'n birinchi sentyabri kirib keldi bu dahshatli hodisa musulmonlarni terrorchilikda ayblashning shumul harakatga aylanishiga sabab bo'ldi desak mubolag'a bo'lmasa kerak gap so'z bilan kifoyalanmasdan amaliyotga o'tildi afg'oniston va iroqda terrorga qarshi urush boshlandi boshqa amaliy choralar ko'rilishi yo'lga qo'yildi katta davlatlar ma'lum musulmon davlatlar tashkilotlar harakatlar va shaxslarni terrorchilikda hamda terrorchilikni qo'llab quvvatlashda aybladilar ularga atalgan qora ro'yxatlar tuzildi boshqa chora va tadbirlarni ko'ra boshladilar musulmon olamida ham ba'zi ixtiyoriy ravishda ba'zan boshqalarni tazyiqi va talabi ostida terrorchilik va unga olib boruvchi omillarni qoralash harakati keng ko'lamda olib borila boshlandi islom terrorga qarshi islom terrorni la'natlaydi islom kuch ishlatishiga qarshi musulmonni kofir deb atash mumkin emas kabi sarrohalar ostida maqolalar yozildi eshittirish va ko'rsatuvlar taqdim etildi va kitoblar yozila boshlandi islom yurtlarida yurtları birin ketin terror va unga bog'liq omillar haqida ilmiy anjumanlar ham o'tkazila boshlandi bu anjumanlarda asosan mutaassiblik diniy hukmlarni tor olish bilib bilmay kishilarni fosiq kofir mushrik deb patvo chiqarish jangarilik kuch ishlatish qurolli harakat va boshqalar noto'g'ri ekanligi haqida ilmiy asosda so'z yuritilar va musulmonlarning o'sha narsalardan uzoqda bo'lishlari lozimligi uqtirilar edi kamina xodimingiz ham katta davlatlardan birida uyushtirilgan islom va demokratiya deb nomlangan anjumanda ishtirok etishga muyassar bo'ldim bu yerdagi gaplar islomning asl manbalaridagi ma'lumotlar asosida emas so'zlovchilarning ko'rgan bilganlari va shaxsiy mulohazalaridan iborat edi bunda so'zlovchi ko'chada o'tib ketayotib ko'zi tushgan narsani dalil qilib olishi hech gap emas edi diqqatga sazovor narsalardan yana biri asli musulmon bo'lmagan so'zlovchilar iloji boricha islomga va uning muqaddasotlariga til tekkizmaslikka harakat qilar edilar asli musulmon bo'lganlar esa iloji boricha islomga qur'onga sunnatga shariatga ko'proq til tekkizishga tirishar edilar umrida biror soat din darsi ko'rmagan janoblar va xonimlar kiprik qoqmasdan qur'oni karbini boshqatdan ko'rib chiqish lozimligi sunnatning tamoman e'tiborsiz narsa ekani shariat eskirib qolganligi kabi gaplarni bidirlashar edilar bir yillik mutaxassisni inson huquqi deklaratsiyasiga musulmon ulamolar qanday qaraydilar degan savoliga asli osiyolik muhojir mutaxassis zudlik bilan bu narsa qur'on va sunnatda yo'qligi uchun musulmon ulamolar tomonidan rad qilingan deb javob berdi yaxshiyam bir misrlik mehmon musulmon ulamolar mazkur deklaratsiyani yaxshilab o'rganib chiqqanlar va bir ikki kichik mulohazadan boshqasini xursandlik bilan qabul qilganlar deb to'g'irlab qo'ydi xodimingizga navbat kelganda islom allohning dini ekani uni o'rganishning o'ziga xos yo'li va uslubi borligini ta'kidladim alloh qur'onni tushirib qo'yib har kim o'zi o'qib olaversin demasdan payg'ambar ham yuborganligi o'sha payg'ambar kishilarga ta'lim berganligi va shu asosda islom ta'limotlari avloddan avlodga silsila tarzda o'tib ma'lum uslubda va o'ziga xos qoidalar asosida o'rganib kelinayotganligini o'shalardan chetlash yuz berganda oqibat yaxshi bo'lmasligini aytdim islomni o'rganishdagi ilohiy asosdan chetlash va o'z holiha talqin qilish oqibatida hosil bo'ladigan toyidish ikki xil natija berishini alohida ta'kidladim birinchi xil toyilish dinni qattiq tutishda haddan oshishlik bo'lib uning oqibatida hazrati ali karramallohu vajhahuga qarshi chiqqan havorijlarga o'xshash yangi toifalarning paydo bo'lishi va ikkinchi xil toyilish dinni pisand qilmaslikdan iborat bo'lib uning natijasida bugungi yig'indagiga o'xshash dinbuzarlar kelib chiqishini turgan gapini yana uqtirdim borgan sari islomning vasatiyya mo'tadillik dini ekanligini musulmonga ham musulmonmasga ham bayon qilib berishga ehtiyoj kuchayib borar edi musulmon olamidan tashqarida islomga qarshi kurash ohangi bir oz yumshab islomni zamonaviylashtirish haqidagi chaqiriqlar yanglay boshladi bu chaqiriq sohiblari qur'ondagi qaysi oyatlarni o'chirishdan tortib ta'lim tarbiyani qanday olib borish kerakligida ham o'z tavsiyalarini bera boshladilar musulmon olamida esa islomni motadillashtirish bo'yicha jonkuyorlar paydo bo'ldi bu tashabbus egalari tashqaridan kelgan buyurtmalarni bir necha yuz foiz ziyodasi bilan bajarish ishtiyoqida kuyib yonar edilar mazkur jonkuyarlarning gap so'zlari bir zumda tashqaridagilarning axborot vositalari tomonidan dunyoga tarqatilar edi bu kabi o'ylamay qilingan harakatlar oqibatida hammaga kulgu bo'ladigan tasarrufotlar yuzaga chiqqan holatlar ham bo'lib o'tdi o'zini yaxshi ko'rsatmoqchi bo'lgan jonkuyallardan ko'ra ularning homiylariga ko'pchilikni nafrati qo'zidi asta sekin salmoqli va foydali o'zgarishlar ham bo'y ko'rsata boshladi hamma narsani o'z nomi bilan atash odilona ish tutish tarafdorlari ko'payib bormoqdalar musulmon ulamolar jiddiyat bilan ishga kirishdilar ular o'zlariga yuklatilgan vazifani sharaf bilan ado etish harakatidalar ko'plab maqolalar nashr etildi eshittirish va ko'rsatuvlar uyushtirildi turli ilmiy anjumanlar o'tkazilmoqda albatta avval musulmonlarning o'zlari dinlarini yaxshilab o'rganib olib hayotlarida namuna ko'rsatsalar boshqalarga ham ta'sir qilishi turgan gap musulmonning yaxshi bo'lgani o'ziga ham o'zgaga ham yaxshi bunda islom va satiya mo'tadillik dini ekanini anglab yetish katta ahamiyat kasb etadi kamina xodimingiz ham bu xayrli jarayondan chetda qolmay o'zining ojizona hissasini qo'shish paydo bo'ldi turli ellarda bo'lib o'tgan anjumanlarda ishtirok etish va ularga o'z hissasini qo'shish yaxshi ish ammo o'z yurtimizda ham biror narsa qilish kerak edi umumiy ma'ruza va suhbatlarda vasatiya motadillik ekanligi haqida fikrlar aytishi bilan birga yana boshqa ish ham qilish kerakligi o'zini bildirib turar edi ko'pchilikni talabi va maslahati bilan dastlab nashr etilgan hamda xalqimizga manzur bo'lgan kitoblarimizdan biri iymonni ikkinchi nashrga tayyorlash jarayonida islom mo'tadillik dini nomli katta maqolani qo'shdik ramazoni sharif oyida qiladigan ma'ruzalarimizdan birini ham islom mo'tadillik diniga bag'ishladik bu ma'ruza masjidda taroveh namozida xatmi qur'onga kirgan mo'min musulmonlarga o'ziga xos ta'sir qilganga o'xshadi ammo haqiqiy ta'sir ertasiga bilindi islomiy ma'rifatga xizmat qilib yuradigan muxlis ziyonatlarimizdan birlari xonadamimizga tashrif buyurdi hol ahvol so'rashgandan keyin mehmon asosiy maqsadga ko'chdi masjidda qilingan islom motadillik dini ma'ruzasi haqida menga mubolag'ali bo'lib ko'ringan maqtov so'zlarini aytdi hozirgi kunning talabi shu ekani hech kim bunga e'tibor bermayotgani ma'ruza o'zining larzaga solgani va boshqalar haqida keragicha so'zladi ba'zi bir ham fikrlar bilan maslahat qilgani agar men izn bersam qo'lidan keladigan kishilarga iltimos qilib turkum maqolalar chiqarish niyatida ekanini izhor etdi men o'ylab ko'rib keyin javob berishimni aytdim ammo muhtaram ziyoli bu masala bo'yicha qayta murojaat qilmadi maslahat qilib ko'raman deganimni rad javobi deb qabul qilgan bo'lsa kerak ammo o'zimda islom motadillik dini mavzusini ko'pchilikka keng va oson tarzda yetkazish kerakligi tushunchasi yana ham jiddiylashdi yozib borayotgan kitobni bitirgandan keyin bir o'ylab ko'rarman deb ko'ngilga tugib qo'ydim ammo mazkur kitobni yozib tamomlagandan keyin avvaldan niyat qilib yurgan boshqa bir kitobni yozish boshlanib ketdi hamma narsaning o'z vaqti soati bor deganlaridek islom motadillik dini rejasini amalga oshirishni ham vaqti biz kutmagan tarafdan keldi kuvayt davlati vaqf va wa islomiy ishlar vazirligidan ilmiy anjumanga qatnashish haqida taklifnoma keldi taklifnomaga ilova qilib yuborilgan ma'lumotnomaga qaraganda ilmiy anjuman va hayot yo'li shiori ostida o'tishi ko'zda tutilgan edi mazkur shiorga mos barnoma ham tuzilgan edi aslida bir ming to'rt yuz yigirma oltinchi hijriy ikki ming beshinchi meloiy yilida bo'ladigan ilmiy anjuman g'arbga qaratilgan diniy xitob qanday bo'lishiga bag'ishlanishi kelishilgan edi ammo oxirgi paytda kuvaytda bo'lib o'tgan qo'paruvchilik harakatlari kuvaytlik birodarlarimizning rejalarini o'zgartirib yuborgan edi ular dolzarb masala bilan jiddiy shug'ullanishga qattiq kirishgan edilar to'g'risini aytish kerak kuvaytlioq ko'proq vasatiyaga yaqin qavmlardan desak mubolag'a bo'lmaydi ularning aksari shu fikrda va unga amal ham qiladilar kuveyt davlati vaqf va islomiy ishlar vazirligi tomonidan tayyorlanib nashr qilinayotgan va qirq olti juz katta juz bo'lishi kutilayotgan fiq mavsuasi ham o'zida aynan vasatiyalikni namoyon qilgan buyuk asardir shuningdek mazkur vazirlikni shar'iy fatvolar bo'yicha kengashi kengashicn hozir o'n jildan o'tgan fatvolar majmuasi ham xuddi shunday shuning uchun vasatiya hayot yo'li shiori aynan kuveytdan chiqishi kamina xodimingiz uchun kutilgan bir hodisa edi vasatiya hayot yo'li ilmiy anjumanida nafaqat ko'zga ko'ringan ulamolar balki turli soha va mutaxassisliklarning ko'zga ko'ringan arboblari ham ishtirok etdilar ilmiy anjuman kunlari ilmiy haqiqiy va ochiqcha so'zlar baralla aytildi qiziquvchilar uchun kerakligicha ilmiy ozuqa ham taqdim etildi boshqa anjumanlardan farqli o'laroq tanqid ham ochiq va kuchli bo'ldi avval aytilib yurgan gaplarning takrori kam edi anchadan beri topilmay qolgan ilmiy huzurlanish holati kishiga quvonch baxsh etdi shu bilan birga anjumanning qaror va tavsiyalari ham voqelikdan kelib chiqqani sababli amaliy bo'ldi ishtirokchilar tanaffus vaqtida ham anjuman tamom bo'lgandan keyin ham unda ko'rilgan masalalarni muhokama qilishar o'z vatanlariga borganda nima qilmoqchi ekanliklari haqida so'zlashar edilar ba'zi mezmonlar va mehmonlar ishtirokida bo'lib o'tgan erkin suhbatlardan birida ham xuddi shunday bo'ldi anadi shunday suhbatlarni birida mezbon taraf rahbarlaridan biri kamina xodimingizdan ham rejalar haqida so'rab qoldi qo'ldan kelganicha kishilarga islom va satiya dini ekanligi haqida ma'lumot berishga harakat qilinishi allohdan yordam so'ragan holda bir kitob yozish niyatim ham yo'q emasligini aytdim anjumandan vatanga qaytib kelgandan so'ng aytib o'tilgan gaplarni eshitib eshitgan muhtaramlar kitob yozish fikrini qo'lladilar alloh taolodan nusrat so'ragan holda bu ishga ojizona qo'l urib turibmiz robbil alamin o'zi bu ishni oson qilsin va foydasini ko'p hamda umumiy qilsin xato va kamchiliklari bo'lsa kechirib oxiratda foyda beradigan amallar qatorida qilsin omin